Mana hozir o'zingizga ma'lumki, Vaqf xayriya jamoat fondi yurtimizdagi juda ko'p ko'p uzoq tumanlarga, Qoraqalpog'iston Respublikasiga, Xorazm viloyatlariga tashrif buyuryapti. Siz xabardor bo'lsangiz kerak, mana bu Muruvvat karvoni degan xayriya tadbirimizni yurtimizdagi chekka-chekka hududlarda o'tkazdik. Shu bilan birgalikda haftani juma kuniga qadar fondda, mana shu fondning xizmatida bo'lsak, shanba, yakshanba kunlari butun respublikadagi tumanlarga, boshqa-boshqa viloyatlarga tashrif buyuryapmiz. Maqsadimiz yurtimizdagi chekka-chekka hududlardagi bo'lgan kishilar ham fondning manfaatlaridan, fondning xizmatlaridan foydalansinlar. Endi biz mana shu tashriflarimiz davomida biz gohida poyezdlarda, gohida boshqa ulovlarda, ko'pincha mashinalarda borishga harakat qilyapmiz. Yaqinda Surxondaryo viloyatidan keldim men. Kechasi soat 7 dan to'yinki 1:30 ga qadar Samarqandga yetib keldim. Bir o'sha ulov bilan shunaqangi bir mashaqqat bo'ldiki, yana biz ertangi kuni o'sha tadbirlarga ishtirok etishimiz, umuman ishlar bilan mashg'ul bo'lishimiz lozim bo'ladi. Yana bir narsani e'tiborga olaylikki, chet davlatdan mehmonlar Vaqf fondiga tashrif buyuryapti. Islom taraqqiyot banki yaqinda keldi. Qozog'iston Respublikasining jamoat o'sha fondi rahbari Qayrat birodarimiz tashrif buyurdilar va boshqa mana hozir Turkiyadan mehmonlar Ramazon oyida Turkiyani Vaqf Diyonat vakilliklari inshaalloh O'zbekistonga tashrif buyurish kutilyapti inshaalloh. Bu narsa mana shunday bizni kengayganligimizni, Vaqf fondini butun o'sha imij deydi, nima deydi bizda tilimizda. Yanada oshirish maqsadida keladigan mehmonlarni go'zal tariqasida ham kutib olishlik uchun olingan bir vaqt mulki bo'ladi. Buni biz minib yurishlik uchun har kuni bir ehtiyoj uchun foydalanadigan narsa, faqat o'shanday bir fondning o'sha istiqboli uchun qilingan narsa bu o'yin. Mana hozir aytilayotgan narsa shuki, Malibu'ni o'rniga arzonroq Lacetti yoki Nexia olinsa bo'lmasmidi degan fikr. Bitta narsani hozir yaxshi bilishimiz kerakki, keladigan mehmonlar, keladigan azizlarimiz, mana hozir o'sha Madina Munavvarani Vaqf fondi rahbari ham aytdiki, men ham O'zbekistonga boraman dedi. O'zbekistonimizni Vaqf fondining hurmati, izzatini ham ko'tarishimiz, tashqariga chet elga ko'tarishimiz ham ozroq bo'lsa siz bizni qiziqtirsa kerak azizlar. Tushunasizmi? Va bu idorani tarafidan berilgan idorani mablag'i olingan narsa bu. Bizning fondimizni rivojlantirish maqsadida O'zbekiston musulmonlar idorasi rahbariyati muftiy hazratlari 2 3 xonalik uyni vaqf mulki qilib berdilar. 16 gektar yerni vaqf mulki qilib berdilar. Va o'sha yerda biz 2 bitta buxonka chiqaradigan, bo'lka chiqaradigan, buxonka chiqaradigan sexni qurdik va bitta makron chiqaradigan sexni qurdik. O'sha yerda biz vaqf mulklarni rivojlantirish uchun hozir harakat qilyapmiz. O'sha buxonka sex uchun bizga yaqinda Damas olish kerak bo'ladi. Chunki ularni tarqatib o'sha boynagi yetimxonalarga, bemor bechoralarning uylariga, kasalmanlarning xonadonlariga o'sha Damas olishlikka ham inshaalloh mo'ljallayapmiz. Yoki shu bilan birgalikda yana bir yerlarimizni haydashlik uchun traktor olishlikni mo'ljallayapmiz. Yana ziyoratni turizm rivojlanishi uchun avtobus olishni mo'ljallayapmiz. Bu mana bular bu narsani biz bilishimiz kerakki azizlarim, bu narsa fondning rivoji uchun, fondning istiqboli uchun, fondning kelajagi uchun qilinadigan xatti-harakatlar bo'lyapti bu narsa. Biz shunchalik darajada uquvsizmidikmiki, fondning bir sadaqa, ehson, zakot yoki masalan bir kambag'al biro bechorani kambag'allar beradigan puldan mashina olib biladigan darajadagi uquvsiz odamlarmiz biz. Shu darajada yetib qoldingmi biz? Axir bu narsa ochiqdan ochiq ilmsizlik-ku axir.